Echkilarga ужин qaynatilgan makka bug'doy. Yarashyapti. Lekin kichkina mayda mana. Maza qilib yeyishyapti echkilar, qara. Shavla yeyishyapti, shavla. Onu qamab qo'yaman. Qamamaymi uni, kirgizamiz uni. Maza qilib yeyapti. Maza qilib shavla yeyishyapti, mana shavla. Maza qilib shavla yeyapti. Shavla, siz ham yeysiz. Yo'q. Asıl isteydi. Echkilar yeydimi buni o'g'lim? Ha? Mana mana yeyeceğim ben. Sizni Lizangizmi o'g'lim? Silab qo'ying Lizangizni. Rasmga olib qo'yaman. Qo'rqmang. Mana meni o'g'lim. Mana meni o'g'lim, ha, Lizasidan qo'rqmaydi. Lizasini deb ism qo'yib olgan Liza deb. Kattalardan qo'rqadi meni o'g'lim. Buni olib kiryapti mana bir paqirdi. Yiyman deyaptim onu. Ancha bo'lardi bir paqir ham 10 ta echkiga. 1 kilodan oshiqdanmi? Qiziq emas.